o'zbekiston Venture investitsiyalar assotsiatsiyasi it park universal bank va centil advokatlik firmasi hamkorligida startup yangiliklar podkast loyihasini taqdim etadi texnologiyalar rivoji bilan hamqadam bo'ling akselerator 500 startup loyihasi 139 ta dastlabki bosqich investorlar uchun so'rov o'tkazdi covid 19 ularning faoliyatiga qanday ta'sir ko'rsatdi bir sakson besh foiz investorlarning ta'kidlashicha ularga covid o'n to'qqiz jiddiy ta'sir qilgan ikki ayrim investorlar uchun qayerga yarim investitsiya qilish rejalashtirilgan bo'lsa bu hech o'zgarishsiz davom etmoqda uch ularning deyarli yarmi amalga oshirilishi kerak bo'lgan yangi kelishuvlardan tanaffus olgan to'rt tibbiyotga ya'ni health ya'nielt va remote work solution ya'ni uzoqdan ishlashga ko'proq qiziqish ortgan besh bundan tashqari productivity software ya'ni unumdorlik va logistika dasturiy ta'minotlariga qiziqish ortdi olti ularning yarimidan ko'prog'i covid o'n to'qqiz ikki ming yigirmanchi yil boshidagi ishlariga salbiy ta'sir qilganini aytib natijada bu ularning rivojlanishini bir ikki yil ortga cho'zadi deb ishonishadi yetti aksariyat kishilar startap sonlarini qisqartirishlari lozimligini ta'kidlab moliyaviy yostiqchalarni ko'paytirish va mavjud mijozlarni saqlashga e'tibor berishlari kerak deb o'ylashadi de. umuman olganda avvalgidek ishlashni davom ettiradigan ko'plab sarmoyadorlar mavjud qanday bo'lmasin Angel yoki Seed aylanasini yuqori bosqichga ko'tarish uchun hali ko'p imkoniyatlar ham yetarli ayniqsa agar startap loyihasi healthcare yoki remote work sog'liqni saqlash yoki masofadan turib ishlashda biron bir foydali ishni ko'zlagan bo'lsa lili frilanserlari uchun aqsh fintech xizmati altair capital va boshqa kompaniyalardan o'n million dollar mablag' yig'di startap ko'plab xizmatlar uchun komissiya olmaydi va frilanserlarga o'z mablag'larini nazorat qilishda yordam beradi fintech xizmati lili group eleven foundation capital va altair capital va boshqalardan jalb etgan mablag'i o'n million dollarni tashkil etdi deya xabar beradi tek kranch kompaniyaning bahosi va bitim shartlari oshkora etilmagan xizmat frilanserlarga qulaylik va ko'plab xizmatlar uchun to'lovlar yetishmasligi tufayli oltmish soatgacha va yiliga bir ming yetti yuz dollargacha mablag' tejashga yordam beradi deya ta'kidlamoqda lili hisob bilan birgalikda foydalanuvchi biznes uchun visa debit kartasini oladi kompaniya overdraft yoki xalqaro bitimlar uchun komissiya olmaydi va hisobdagi minimal qoliq miqdorini belgilamaydi startap faqat to'lovlarni qayta ishlash orqali foyda oladi lili bosh direktori liakbar david an'anaviy banklar yechimlari frilanserlar muammolarini hal qilmaydi deb hisoblaydi u o'z xizmatini barchasi birda deb ta'riflaydi bank hisobini ochish bilan birga mijoz moliyaviy nazoratni amalga oshirish uchun keng vositalarni ham qo'lga kiritadi lili ikki ming o'n to'qqizinchi yilda aqshda ishga tushirilgan kompaniya ma'lumotlariga ko'ra hozir ellik shtatda o'n minglab frilanserlar ushbu xizmatdan foydalanmoqda avvalroq startup asoschilari li akbar david va liranzea isroil mobil pepper bankini ishga tushirgan edilar ispaniyaning theleros startap yevropada hepper loupning muqobil versiyasini yaratish uchun yettiyu o'nda sakkiz million dollar yig'di kompaniya ikki ming o'n oltinchi yildan beri hyperloop tizimi bilan shug'ullanadi ammo hozirgacha ishlaydigan prototipni namoyish etmagan ispaniyaning zeleros kompaniyasi yevropada tez yurar boshqaruvchisiz hyperloop poyezdlari uchun infratuzilmani rivojlantirishni rejalashtirmoqda buning uchun yetti million yevro yig'ildi ushbu turda fransiyaning altran muhandislik kompaniyasi ispaniyaning groupa red elektri elektr tarmog'i holding kompaniyasi buyuk britaniyadagi gold akr va boshqalar ishtirok etdilar startup texnologiyalar va poyezdlar infratuzilmasining rivojlanishiga sarmoya kiritadi vagonlar tunnel ichkarisida o'rnatilgan elektromagnit bloklar tufayli ko'tariladi bu harakatni tezlashtirishga yordam beradi poyezdlar soatiga ming kilometr tezlikka erishish imkoniyatiga ega bo'ladi zelarus infratuzilmani qurish narxini pasaytirish uchun poyezdlarni texnik jihozlashga e'tibor qaratadi startap ispaniyada yevropaning Hyperloop rivojlanish markazi ochishni va 3 kilometrlik sinov yo'lini qurishni rejalashtirmoqda kompaniya qurilish shartlari va muddati haqida biror bir ma'lumot bermadi zeleros 2016 yilda tashkil etilgan uning transportida 400 kilometrdan 1500 kilometrgacha bo'lgan masofani bosib o'tish mumkin deya xabar beradi kronch bayse kompaniyaning hisob kitoblariga ko'ra heper lup parijdan berlingacha bo'lgan yo'l bir soatgacha qisqartirilishi mumkin hyperloop bu tesla va space x rahbari elon maskning loyihalaridan biri bo'lib uning g'oyasi haqida ikki ming o'n uchinchi yildayoq bayon etilgandi tadbirkor ikki ming o'n yettinchi yilda kaliforniyada transport moduli sinovlarining foto suratlari va videolarini e'lon qildi restoranlar uchun savdo prognozlash xizmati foodcas nuqta a i yandeks shef asoschisi va boshqa kompaniyalarning dastlabki sarmoyalarini jalb qildi ushbu xizmat restoranlarga mahsulotlarni hisobdan chiqarishda ellik foiz tejashga yordam beradi va o'ttiz foizgacha omborlardagi qoldiqlarni kamaytiradi restoranlar uchun savdo prognozlash xizmati foodcas nuqta aay birinchi tashqi investitsiyalarni jalb qildi deya xabar beradi vs nuqta ru sarmoyadorlar yandeks shef xizmatining asoschisi mixail perigudov restorator ва Сизоев fm loyihasining yaratuvchisi Александр Сизоев hamda Сингапурлик ravento nuqta vs fondi bitimning hajmi va uning shartlari sheriklar tomonidan oshkor qilinmaydi bundan oldin 2019 ming o'n to'qqizinchi yilda boshlangan loyiha asoschilar vitaliy aleksandrov va anton samuti mablag'lari asosida ishlab chiqilgan sun'iy intellekt texnologiyalaridan foydalangan holda foocast nuqta aay restoranlarga menyu bo'yicha har bir mahsulot sotilishini taxmin qilishga yordam beradi ushbu texnologiya mahsulotlarni hisobdan chiqarishda ellik foizgacha tejash va inventarizatsiya qoldiqlarini o'ttiz foizga kamaytirish imkonini beradi deyiladi kompaniya ma'lumotlarida xizmat jami yuzdan ortiq parametrlarni jumladan ob havo mavsumiylik ta'tilni hisobga oladi har bir taom uchun retseptlarni bilgan holda platforma avtomatik ravishda yetkazib beruvchilarga ingredientlarga buyurtma varaqalarini shakllantiradi shuningdek tayyor mahsulotlar va yarim tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha vazifalarni yuboradi hozir fudcast nuqta ai kompaniyasining rossiyada qirqqa yaqin mijozlari bor xizmat aqshda ham ishlay boshladi xizmat nuqtalari soniga qarab obuna oladi masalan bittadan to'rttagacha muassasalari bo'lgan restoran har bir nuqta uchun oyiga besh ming rubl beshtadan o'n to'qqiztagacha bo'lgan restoranli zanjir har bir punkt uchun to'rt ming rubl to'lashi kerak kompaniya olingan investitsiyalarni restorandagi ish smenalarini prognozlash hamda rossiya va mdh ning barcha asosiy restoran menejment tizimlari bilan integratsiyalashuvni boshlash uchun sarflashni rejalashtirmoqda ularning ishga tushirilishiga esa uch million rubl sarfladi oshxona uchun idishlar ishlab chiqarish startapi karavoy beshu o'nda uch million dollar mablag' jalb etdi kompaniya teflon qo'rg'oshin kadmiy va boshqa taksik materiallarsiz keramik qoplangan alyuminiy idishlar ishlab chiqarish va sotish bilan shug'ullanadi amerikaning oshxona uchun idishlar ishlab chiqaruvchisi karavoy republic lebs jamg'armasi Ventures, venchurautra social Bridge investments va boshqalardan dastlabki bosqichda 5.3 o'nda uch million dollar mablag' jalb etdi deya xabar beradi tekranch kompaniyaning asoschisi jordan Nathan tavani yoqib teflondan zaharlanishning xavf xatarlari haqida bilib olgach oshxona idishlari bilan qiziqib qolganini aytdi tushgan pul mablag'lari brendni va mahsulot liniyasini kengaytirishga yo'naltiriladi startup teflon materiallarini zaharli bo'lmagan va ekologik xavfsiz komponentlarga almashtirishni taklif qiladi bu pishirish uchun kamroq xavflidir qaravoy idishlar to'plami narxi uch yuz to'qson besh dollarni tashkil etadi oshxona to'plami to'rtta elementdan kastrulkalar va qopqoqlar uchun ushlagichdan iborat siz o'zbekiston Venture investitsiyalar assotsiatsiyasi it park universal bank va sentil advokatlik firmasi hamkorligida tayyorlagan startup yangiliklarini eshitdingiz texnologiyalar rivoji bilan hamqadam bo'ling